Tomorqasidagi issiqxonada limon yetishtirib, shuningdek xonadonida asalarchilik bilan shug'ullanib, yiliga 250 million so'm daromad topayotgan yozyovonlik Akbarali Karimov yaxshi tashabbusni ilgari surdi va amalga oshirdi. U o'zi yashaydigan tumanda asalarchilik klasteri tashkil etib, o'z tajribasini ommalashtirmoqda. Hozir shu haqda. Farg'ona viloyatining Yozyovon tumani dehqonlar issiqxonada limon yetishtirishni kengaytirishdi. Limonni changlatishda esa tabiiyki asalariga ehtiyoj sezildi. Asalarichilik bilan shug'ullangan dehqonlarning limoni va boshqa mevalari ko'p hosil bera boshladi. Bu boradagi tajriba ham ommalashdi. Tumanning Soyyoni mahallasida yashovchi Akbarali Karimov asalarichilar avlodidan. U dastlab o'z tajribasini mahallasi va tumanda ustoz-shogird an'analar asosida ommalashtirdi. Asalarichilar safi kengaygach, asalarichilik maktabi hamda 160 nafar dan ortiq asalarichilar birlashgan Yozyovon agro asalarichilik klasterini tashkil etdi. Davlatimiz, yurtboshimiz tomonidan bir qator imtiyozlar, chegirmalar berayotganligini hisobga olib, tumanimizda asalarichilik, limonchilikni eng yuqori darajaga olib chiqishlik maqsadim. Yozyovon agro asalarichilik klasterimni qoshida hozir kooperatsiya tashkilladim. Kooperatsiya orqali hozir asalarchilarga asalar uylarini o'shalarga ketadigan xarajatlarni qilib beramanda, mahsulotni yetkazib berishadi. Endi mahsulotni yetkazib olgandan keyin bularni qayta o'zim sotib olib, o'zimizning brendlarda chiqaryapmiz. Akbarali akaning shogirdlari talaygina, ularning har biri bilan alohida ishlaydi. Bajarayotgan ishlarini doimo nazorat qilib, to'g'ri yo'l ko'rsatib turadi. Akramjon Ismoilov ham ustozi izidan borib, bugun asalarichilikda yaxshi tajribaga ega bo'ldi. 2020 da ari olishni boshladim. Birinchi 5 yashiqdan boshlaganmiz. Mana 2024 ga kelib, hozir 97 ta yashiqda ari bo'ldi. O'tgan yili 700 kiloga yaqin asal olingan. Oila ro'zg'or budjetiga ancha ko'mak bo'lib yordam beryapti. Asalarichilikni rivojlantirish borasida amalga oshirilgan ishlar natijasida so'nggi 2 yil ichida tumanda asalari qutilari 2000 taga yetdi. 20 ming 50 ta xonadonimizda tomorqalarda 80% ga 5 qutidan asalar tarqatishda hozir reja qilib turibmiz. Bunga manba bor. Borib bitta xonadonga 5 qutini beradi. Masalan 3 milliondan bo'lsa 15 million. 15 millionda ham uyida turadi, asalini klasterga topshiradi. Asalari qutisi bilan o'ziga qoladi. Hozir alohida bitta yo'nalish qilyapmiz o'zimiz. Klasterga topshirib, bitta klasterni qoshida eksport qilish masalasini o'yladik. Birinchisi bizda qadoqlash tashkil qilindi, o'zini brend ostida. Prezidentimiz aytgandek, hamma kooperatsiyaga birikib, odamlarni asallarini chet ellarga eksport qilishdi. Yo'lga qo'yamiz. Akbarali Karimov bugun kunda xalqaro standartlarga javob beradigan organik sof asal olish ustida izlanyapti. Bu borada nektar yig'iladigan bog'lar, ekin maydonlarida kimyoviy vositalardan foydalanishni bosqichma-bosqich mahalliy va tabiiy ishlov berish usuliga o'tkazish talab etiladi. Shundagina eksport hajmi, ko'lami ortadi.